Абитуриент кинорга yozildim. Ingliz tili, matematika kurslaridan tashqari minimumga kurslari bor ekan. To'g'risini aytsam, bilmovdim, shu minimumga kurslari borligini. Mana so'rashinglar mumkin, minimumga nima? Minimumga bu super xotira. Fikrlashingizni katta rivojlantirib, fikrlashingizni o'zgartiradi va raqamlarni, qiynalayotgan so'zlaringizni, matnlaringizni oson yo'lda yodlab qolishga, eslab qolishga yordam beradi. Raqamlarni, misol, kitoblarni, yoki qanaqadir she'r yozish kerak bo'lsa, yodlash kerak bo'lsa, o'shalarni yordam beradi minimonika. Raqamlarni bir kunda 50 ta, 100 ta, 150 ta so'z yodlash mumkin. Shu abituriyent 2.0 ga yozmang, shuga keling, minimonika qanaqa nimaligini biling. Qolgan kurslarimizga ham IELTS, matematika hammasi zo'r bo'ladi va xudo xohlasa institutga kirasizlar. Ayniqsa IELTS ga minimonika kerak. Gaplarni, so'zlarni yodlab qolishda.